Orbitada qolib ketgan kosmik apparat O'zbekistonga qulashi mumkin. Yaqin kunlarda Yerga qariyb yarim tonnalik uchar jism qulaydi. 495 kilogramm og'irlikdagi, Sovet davrida Venera sayyorasiga yo'naltirilgan, biroq avariya tufayli orbitada qolib ketgan kosmik apparat 11 maydan 12 mayga o'tar kechasi O'zbekistonda aholi yashash joylariga qulash xavfi mavjud. Hozircha Kosmos 482 ning aniq qayerga qulashini aytish biroz mushkul. Bu xabarni boshqalarga ham ulashish sun'iy yo'ldoshdan tezroq harakat qilish degani. Toshlar, qishloqdoshlar, yaxshimisizlar, sog'liqlaringiz yaxshimi? Yana 12 may tonggi soat 1-2:30larda Bog'ot tuman O'g'zirot qishlog'ida Yuksalish mahallasida bir baxtsiz voqea sodir bo'libdi. Ay, dim yomon bo'libdi bu yer. Uyindagilar sog' salomat. Ishqilib dim ayanchli ahvolga kelib qolibdi. Hozir ko'ramiz sizlar bilan birgalikda. Uyimiz ahvolini ko'rib turganlaringizdek, shu yerda turgan eshik bu yoqqa otilib ketgan. Bu yerda qoplar yotibdi. Joyni bo'lib tashlagan av. Fundamentlar ham surilib ketgan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Hammasi Rahmat. Bo'laver, avval. Al, bir O'rtoqlar, yana shunday ahvol. Yana yonmagan, hech qilmagan, lekin jonli bosim ostida portlashma novi bo'lgan bu yerda. Gaz ballonlar oy deydilar, ikkisi ham gaz ballonlar joyida deydilar. Bu yoqlar ham. Paxsalarni bo'lib tashlanglar. Ishlardan qo'porib tashlang, bang. Ovqat bergan oyoqlar. Bolalar aytib turgan. Bu narsa tushganmi osmonga? Bilma, uyindagilar oy deyang, hech kimga hech narsa bo'lmagan. Ina, yurtdoshlar, ahvoli shunday ina. Paxsani qaranglar, paxsani ham bo'lib tashlagan axir, ina. Ina. Mana qarang, axir yonmasa, kuymasa nima bo'lishi mumkin bu? Oğlum yangan emas, hech kim, hech kim bola yotibdi. Bolalar emas oy deysiz, sog' salomat, a? Yotibdi bola. Bola yotibdi bola. Bola joyi tushib turadi bu. Hech kim bo'lolmaydi. Yangi yer yo'q. Siz o'zingiz nima deb nima berasiz? Ayting qani, siz endi qarang, siz shu yerdasiz. Qasim akam yong'in bor, ishada bo'lganmi boshqa? Bilamiz, bizlar yangi keldik edik. Biz bajamiz bo'ladi. Qasim akamdan so'raysiz. Bulan bir xudodan kelgan nedi-da. Em pollarni qarang, pollardan ko'tarib tashlagan bay. To'g'rimi yerda? Voy, to'g'ri. Buni ham ko'targan axir. Nima ko'p ko'tarib tashlagan bu? Gaz ballonlar tursa edi. Gaz ballonlar tursa. Hech yerda yo'q, ayna yo'q edi. Hech yerda o'tolmagan bo'lsa. Yashab turgan insonlar joydan o'tirib ketgan. Siz. Ina. Bu narsa tushganmi, ha? Dushib o'tirgan bu. Yaxshi, osmon ko'tarib olishgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi. Bu ishlasa bo'lmaydi. Ina o'rtoqlar. Bola yotgan. Bu joyda yarim metr ayirib berganmi? Oynani qo'parib, qo'ng'iroq o'tib ketgan u. O'zida yotgan bu. Yotadigan yeri yo'q. Yaxshimisan? Rahmat, tamom. Xudoyim saqlab, patolog turibdi berding. Juda yotganlar. Bu yerda yotganlar, a? Xudo saqlabdimi? Xudo saqlabdi. Juda yotgan ular. Qo'parib. Xudo saqlasin. Yana o'rtoqlar. O'zi patolog turibdi oydigina qarang. Lekin paxsa ariyoqqa surilgan, ariq paxsa. Ha, 15 santimetr surilib ketgan. Ha. Bolalarni Yana. Xudo saqlabdi. Unda uydagilar bu yerda uxlab yotgan, ha? Shu yoqqa uxlab. Nechalada bo'lgan bu? Tongni. Xudo saqlasin, bolalarni Xudo saqlasin. Xudo saqlasin. Xudo saqlasin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bolalar yotganda patolog turibdi. Uyda jigar yatma salom. Ha, kichkina berdan. Bolasini yatgan. Uyda Enalari. Enasi uchoq ketgan dedi. Ikki joyda turibdi ena. Joy bilan ikki joyda. Ro'zg'orjoni novruqsa bilan novruqsa novruqsa bilan balon balon turibdi deydi hamma balon. Qara, yog'och teshi qarab turibman. Yuqoridan. Ichkarida patolog yog'och yuqoriga ketish kerak. Yuqoridan Necha yuqori qilmagan bosim bo'lgandan bu pastga tushgandan keyin bosim bo'ladi. U quruq qismdan g'ircha qism turadi, bu bosim bo'lmaydi. Yo'q. Mana Germay ishlamas-ku. yuqoridan bir udar bo'lgan ekan, turibmiz. Uyda biza bir barashadan tushganmada turibmiz. Yo'q. Mana yog'ochlarni ko'ring, agar ko'zlardan yog'och bor, ana, ana, ana. Ana yog'ochlar. Metarit setarit tushibmi? Metarit. Paxsani qarang. Hali bittani qarang. Siz yaqin ta'sir etibmi? Yo'q, men tashlashgan emas. Beshik suyib chiqib tashlagan. Ha, eshik u yerda yotibdi ana. Keldilar buni. Sabr. Ana eshik qo'pollab yotibdi. Keldilar. Va va va. Olmuş ketadi. Ham odam var bo'lsa Balon nima turibdi u? Bilsak, tashlab turgan ekan. Bir narsa kichkina bolam bu yerda turgan. Ulug' bolam shu yerda turgan. To'rga berib portlash kerak edi unda. Balon berib. Lekin bolalar bu yerda turgan, ha? Balon turibdi-ku, ko'kni-ku. Ko'kni bu. Qarang, ko'kni bu. Voy, voy. Mana hamma uyda saboqlar pastda yotdi. Asosan edi. Paxsalar ham oyilib ketgan. Asosan to'g'ri. Bu polni qarang. Polni nechasi ko'targan? Чистый. Hozir Vallahi bir anda takıldı. Lekin bizler ne ekanini bilmay turardik. 3:30 edi. Asıl bunun balalarını alıp çıkan ekan, balanın yığı sesini nettik bize çıktı. Asıl bir de attıklarım yatırdı. Ene küçüğüne büyük patladı dedi. Bu bir tane balalar bir toprakın içinde alıp çıkan. Birinci sürret. 3 balanı. Sizin uymadi ya. Hava, bunun uyu netken. Biza ko'ngli ovuzini. Soat 3:30da turib chiqsak, shu uyga ahvol bo'lib turibdi. Hava, Gazdan dedilar, gazda hammasi butun. Gazı bilmaymiz nimadan bo'lganini. Yok. Çirdik bize is pis yok edi. Yo'q edi. Hamma o't olib, o't chiqqan yeri yo'q. O'zi gaz balon butun tursa. Yongan joyi bo'lmasa. Ham yorim yog'ochlari, qo'llari hammasi etgan. Tiri adam kılamadı ya bu adam. Tez yardımın adamları geldi. Emine teşkildi. Sonda hamma odam ishlab ishga keldi. Biz demay qarab. Pazarlının adamı geldi. Ben benim Ular üyemem kelib tekshirdilar, gaz tosh isi bormi yo'qmi deb. Benim üyemem, benim üyemem girecekti. To'g'ri. Biz en üyem girecekti isi ona. Hali isfalt testi o'rnatadi. O zaman isfalt testi benim üyeme girecekti üyge. Kirdi yani neler, pazarlılar. Ene dedim biz teşkilimize kir dedim, üylerime iska dedim. Eğer gazın isi olsa dedim, men kabul ederdi dedim. İsmet isem öte dedi yaka dedim. Yine dedim, hiç yerde hiç yok dedim. Kirip gördü, banileri kirip gördü, hem yerleri kirip gördü o uzak tarafı, bitir. O dedi hiç yerde hiç is yok bu dedim. Ulan diyor. Degan emas. Bir gaz O'zim hayron bo'ldim. Aytgan taqdirda oltita narsa deb portlamaydi. Oltita, oltita. Balla bir sözüne bo'lgani yo'q. Hech qaysi. Gaz isi yo'q. Biz qo'rqqan birlarining iyni qirilgan. Bolalar qo'rqqan lekin bo'lgani. Gazlar emas, gazlar emas. O'rta joy portli qo'ysa, o'rta joy portlasa boshqa. Birin-birin gapiradi. Agar gaz balondan bo'lgan vaqtida albatta chaqnash bo'lishi kerak. Portlash kerak gaz balon. Unga boshqa bir tasodifiy ne bo'lgan. Chunki yerning ko'lam ko'tarilgan 35-40 santimetr. To'g'ri. Shuni bu xo'jalik ahvolini kelib, rasmiyda kelib, ko'rib, aniq xulosa chiqarib, bu yerda hal qilib ketsinlar buni. Bo'ldi, portladi deb ketaverish bo'lmaydi. Gazdan da beribdi. Ben MTS'ning yazısını aytdim hozir. Shuni tekshiradigan ekspert bormi desam, dedi ekspert yo'q dedi. Aniqlatmayman dedi. Yana ben davom ettiraman gapimni. Ikki bola o'risda yuribdi. Hali aylab paylab degan narsalar yo'q. Bir ana 7-8 bolani qarab o'tiribdi bu yerda bo'lgani pensiyasini. Talab etaman men qizim shu yerga tushgan. Yine xudolarim hammasi. Men talab etaman. Rasmiylar, rayon hokimi, barcha mutasaddi shaxslar kelib, uyni ko'rib, xulosa chiqarib, bizlarga bir yordam, bu xo'jalikka yordam berishini ayting. Kambag'allik Xudom qo'llab-quvvatlagan. Halatingda kelib turib bu gazdan bo'ldi, portladi deb ketib bo'lmaydi lekin men bu ishni hammasini добиваться qilaman. Lekin yaxshi shu xalqqa yordamlaringiz deb bir yaxshi yordam berishingizni so'rayman. Iltimos sizlardan lekin yana butun xalq qayishib turibdi bu yerda hamma. Lekin rasmiylardan ha azonda bir kelib ketganlar. Yo'q. Hokimni vakil kelmadi. Hech kim kelgani yo'q bu yerga bir kelib gazdan bo'ldi deb ketilgan lekin. Hozir Gazdan bo'lsa portlash kerak, chaqnash kerak. Hokimni vakil kelmadi. Iltimos lekin. Bilsa men davay. Iloji bo'lsa yordam beringlar. Iloji bor uning, iloji bor. Oddiy bir kambag'al xo'jalik bu, bir pensioner 6 bolani boqib o'tiribdi bu yerda. Bu bolalar Rossiyadan qachon keladi? 6 oyda kelaman bir marta ayilib. Otasi yo'q, vafot etib ketgan axir. Hali emizikli bolalar bilan o'tiribdi bu yerda qarri momo 70-60 yilga kirgan. Iltimos qilaman, Bog'ot rayoni rahbarlaridan, hokim buva sizdan iltimos qilaman. Yordam bering kelib.